bizda mana shu ya'ni bilasizlar, har bir maktab, ya'ni o'rta ta'lim maktablari muassasalarida bilim dasturi beriladi. Mana shu bilim dasturini Qozog'iston Respublikasining bilim ministerligidan ishlab chiqariladi. Alohida o'zbek maktablari, uyg'ur maktablari, tojik maktablariga alohida nima beriladi. Mana shuni berilgan biz tuzilgan bo'lib, mana shu o'quv dasturi bo'yicha ishlab kelamiz. Ya'ni rus tilida aytganda tipovoy учебный план bizda nima qilinadi? Olinib, mana shu bo'yicha biz o'zimizning dasturimizni tuzib, maktabda bilim nima qilib, yo tabiiy matematika yo'nalishi bo'ladimi, yo ijtimoiy gumanitar yo'nalishi bo'ladimi, o'quvchilarning tanlovi, ota-onalarning o'quvchilarning tanloviga binoan o'tkaziladi. Unda endi